Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh taologa behisob hamd sanolar, shukrlar bo'lsinki, mamlakatimiz butun dunyo miqyosida o'zini o'rnini topib, o'zini o'rniga ega bo'lib, ajdodlarimiz yaratib ketgan katta merosdan foydalangan holda butun dunyoga bo'y cho'zib, o'zini kim ekanligini, o'zbek qanday millat ekanligini, xalqimizni sharaf shonini qanday buyuk ekanligini namoyish qilib boryaptilar. Bugungi taraqqiy etgan mamlakatlarning rivojlanish ortidan globallashuv jarayonlarida har sohada rivojlanishlar, har sohada yangi o'zgarishlar kun sayin vujudga kelyapti. Shu jumladan bizlarning ma'naviy ozuqamiz bo'lgan butun dunyo ahlining, butun dunyo aholisining ma'naviy ozuqasi hisoblangan diniy yo'nalishda ham, din sohasida ham, diniy mazmundagi adabiyotlar, jurnallar, teleko'rsatuvlar va alohida o'rin tutadigan internet tarmoqlarida ham bu mavzularda kun sayin ma'lumotlar, yangiliklar jadallashib rivojlanib boryapti. Darhaqiqat, insoniyat dunyoga kelibdiki, har bir jon, har bir insonning qalbida ma'naviyatga bo'lgan, diniy tushunchalarga bo'lgan qiziqishlar ortib boraveradi. Va bu ma'lumotlarga javob olishlik uchun diniy mazmundagi savollarini qoniqarli darajada javobini topish uchun insonlar harakatdan to'xtamaydilar. Shu jumladan bugungi kunda jadal rivojlanib borayotgan internet tarmoqlaridagi diniy sohada, diniy yo'nalishda, diniy mazmunda chiqayotgan adabiyotlar, ko'rsatuvlar va shunga o'xshagan barcha insonlarni qiziqtirgan savollarga javob beruvchi diniy yo'nalishdagi manbalar hammasi ham ishonarlimi? Hammasi ham ma'lumot o'rnida qabul qilinib, ularni o'z o'rnida ishlatishlik, ularga amal qilishlik, bu qoidalarni tatbiq etishga yaraydimi? Mana shu savollarga javob olish va e'tiqodimizni, ma'naviyatimizni, milliyligimizni qay holatda sog'lom ushlab turishlik va buni kelajak avlodga sog'lom yetkazib borishlik oldimizda turgan dolzarb vazifalardan va javobi topilmayotgan savollardan biri bo'lib turibdi. Mana shu diniy mazmundagi, diniy yo'nalishdagi suhbatlar, ko'rsatuvlar, ilmiy olmabob ko'rsatuvlarning ba'zilari e'tiqod masalasiga qaratilgan. Darhaqiqat, islom shariatida va boshqa dinlarning asl mohiyatini anglashda e'tiqod alohida o'rin tutadi. Bu e'tiqod go'yoki insonni ma'naviyati, insonni ichki hayotini belgilab beruvchi asosiy omil hisoblanadi. Shuning uchun azal-azaldan, ya'ni islom dini vujudga kelgan davrlardan payg'ambarimiz Muhammad alayhissalotu vassalom sahobalarga va u zotlar orqali sizu biz ummatlarga qiyomatgacha keladigan e'tiqod masalalarini bayonini ko'rsatib belgilab o'tganlar. Alloh taolo esa Qur'oni Karimda sizu biz bandalarni qaysi e'tiqodda, qaysi ma'naviyatda, qaysi madaniyatda yashab, ijod qilib, farovon hayot kechirishimiz, bu dunyoni, oxirat dunyosini baxtiga, saodatiga erishishimizni Qur'oni Karim oyatlari orqali belgilab, ko'rsatib, ma'lumotlarni yetarli darajada bergan. Bizning vazifamiz ana shu Qur'on va sunnatdagi, ya'ni hadisi shariflardagi berilgan aqida va fiqhi masalalarni to'g'ri qabul qilib, undan to'g'ri xulosa chiqarib, ajdodlarimizdan qolgan merosni kamaytirmasdan, unga nuqson yetkazmasdan kelajak avlodga yetkazib berishimiz lozim va bu vazifa bizlarning zimmamizda turibdi.